assalomu alaykum azizlar kanalimizga xush kelibsiz e'tiboringizga angina to'g'risida ma'lumotlarni taqdim etamiz angina infeksion kasallik bo'lib sovuq kunlarda va nam havo kunlarida tez tez uchrab turadi angina umumiy holsizlanish yutinganda tomoq og'rishi tana haroratining ko'tarilishi bosh og'rig'i bilan boshlanadi angina og'riganda shifokorlar tayinlagan dorilar bilan birgalikda quyidagilarni ham bajarishingiz mumkin bo'ladi birinchidan furatilin bilan kun davomida bir necha marta tomoqni chayishingiz mumkin ikkinchidan oyog'ingizni issiq tutishingiz kerak bo'ladi uchinchidan anginani oyoqda yurib o'tkazish mumkin emas to'rtinchidan asal choy ichish asal eritilgan suvda tomoqni chayish mumkin beshinchidan qizil lavlagi sharbati angina shikanini og'riqni kamaytirish uchun yaxshi yordam beradi oltinchidan propolisning kichik bir bo'lagini chaynab yurish ham yaxshi foyda beradi va yettinchidan shalfi yoki romashka damlamalari bilan tomoqni chayish mumkin angina asoratlari xavfli bo'lganligi sababli albatta shifokorga ko'rining va shifokor tavsiyalarini to'g'ri bajaring anginani oldini olish uchun quyidagilarni qilish kerak birinchidan sovuq ketishni oldini olish yo'l qo'ymaslik sovuq ichimliklar ichmaslik sovuq ovqatlar yemaslik kerak stomatolog va lor shifokorlari nazoratida bo'lish yilning sovuq kunlarida oyoq kiyimga e'tibor berish issiq oyoq kiyim kiyish kerak bo'ladi bundan tashqari angina bilan og'rigan odam bilan yaqindan gaplashmaslik idishlarini ishlatmaslik kerak va sog'lom vitaminga boy taomlar iste'mol qilish lozim bo'ladi shifokor ko'rigida bo'lganingizda shifokor sizga albatta istitma tushiruvchi Uh, va yana antibiotiklar va bundan tashqari ingalipt yana boshqa tomoqni chayuvchi vositalarni sizga tavsiya qiladi isima ko'tarilmagan vaqtda oyog'ingizni vanna qilishingiz yoki grelka yordamida isitishingiz mumkin issiq paypoqlar kiyib yurishingiz kerak bo'ladi bundan tashqari har xil isituvchi vositalarni yoki yog'lar bilan massaj qilishlarni faqat istitma yo'qligida qilish kerak bo'ladi hozircha shu ma'lumotlar kanalimizni tomosha qilganingiz uchun rahmat doimo sog' salomat bo'ling kanalimizni kuzatishda davom eting nafis olam faqat siz uchun e'tiboringiz uchun rahmat